Yo, hammaga salom do'stlar, men sizlar bilan Sanikman. Bugungi videomizga mana shu mutant cho'chqalar bilan urush qilamiz. Agar men yutadi deb o'ylasanglar, like va obuna bo'lib qo'yinglar. Qani ketdi. Au, au. Mana, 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 mana. Mana, mana, mana. Yana bittagina qoldi. Mana, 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 mana. O'zi bittagina qoldi. Oltin olmaymiz. Oltin olma, tatim ishlab ketdi, tatim ishlab ketdi. Oltin olmaymiz. Mana, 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 mana qirib tashlaymiz. Yoyamiz hammasini bitta bitta. Ye, ye, o'lib qolaman hozir. Ye. Sal qoldi o'lishimga. Bular bilan kurash yomon qiyin ekan. Mana, mana, hammangga ma. Juda ozgina qoldi. Mana, mana va bitta balachasi qoldi. U ham mana. Yutdik, like va obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin, xayr. Xudoga shukr. Buni bosdimmi? Bosuvdimmi buni?